Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Biroz tanaffusdan so'ng ishqibozlar uchun mana kaptar videolarini chiqarishda davom etamiz. Demak do'stlar, biz hozir Shahrixon shahri Optom orqasi Adaham akaning xonadonidamiz. Bu xonadondan oldin ham lavha chiqarganmiz. Bu yerda asosan uchqur kaptarlar, sizaylar, sochlar hamda anjanskiy paroda kaptarlarimiz bor albatta. Qorazog'lar ham bor ichida. Xo'p, mana tepada ko'rayotgan bo'lsak, har xil turdagi kaptarlarimiz parvoz qilishyapti. Mana akamizni bitta sizaga ertalab 6 da uchgan ekan, mana hali ham parvoz qilyapti. Soatimiz, to'g'risini aytadigan bo'lsak, 3 dan o'tib qoldi soatimiz. Soatimiz 3 dan o'tdi. Hozir aniq vaqtini ham aytib berishimiz mumkin sizlarga. Xo'p. Soatimiz ravno 3 bo'pti. Gap bo'lishi mumkin emas, haqiqiy uchqur kaptarlardan. Mana görüşümüz mümkün. Bu kaptarlarımız hazırda qorni ochgan, bularni ham ertalab uchirgan. O'zi shu 1 soat yo'l bo'pti tushganiga. To'g'risi o'zim ham shu pajaning yonida edim, shu yerdan parvozini ko'rib, bu yoqqa kelib, mana ishqibozlar uchun maxsus videoni tayyorladik. Endi hozir bularga davom berib, batafsil bular haqida ma'lumotlarni berib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bu o'tkayli bomidagi bu sizagimiz? Ha, eski kaptar 3 yilga. 3 yil bo'ldi. 3 yil bo'ldi. Umumiy nechta bor aka kaptar hozir? 20 martadan oshadi. 20 martadan oshadi. Endi agar ishqibozlar bo'lsa, bu kaptarga qiziqqanlar uchun bu kaptarlarimiz hammasi sotilar ekan. Akamizni nomerini videoni sarlohasidan topasizlar. Bemalol qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Nom berib ko'rsak bo'ladi aka bularga. Hozir nom berib, pastga tushirib, bularni jussalarini yaqindan ko'rsatib beramiz. Bu narmi modam aka uchayotgan narmi. Oy, sol mujik o'yinlari bilan ko'rsatib beryapti. Tomda ham kaptarlarimiz bor ekan. Adashmasam bu yerda ko'pchiligi juvonalar. Be. Mana. Havozalarni ham o'zgartirib yuborsa, aka. Bu necha metrlik endi? 15. Bunimiz 15 metrlik. Hop, 8 ta qopqonli ekan. Ha, ko'tarilib ketyapti. O'ylasa ko'tarilib ketadi. Bu necha metrlik endi? Bu 6 metrlik bormi? Bu 6 metr anu, juvonalarga bu. Ha, tayyor juvonalarga. Endi mana kaptarlarning ko'rinishi shu holatda. Sahnamiz esa mana bunday, kaptarlar bemalol. Xo'p, yashashlari mumkin, sharoitlari yaxshi. Ha, siz aytib tushib olsin desak, bu har o'yin ko'rsatib ko'tarilib ketib qolyapti. Kaptar ishqibozlari albatta videoga like bosib, kanalga podpisatsiya bo'lib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Biz xudo xohlasa mana sezon boshlandi, sizlarga kunda nasib qilsa kaptar videolarini chiqarib borishga harakat qilamiz. Kaptarlarimiz rosa qorni och ekan. Ha, mujik. Молодец. Salın. Sağ ol işte. Ha, oğul bala. Başa ertalabdan beri çöyetken. Havoza ham tushmasdan to'g'ridan to'g'ri yerga tashladi. Haqiqiy uchqurlardan kaptarlarimiz ham o'zgacha chiroyli ko'rinishga ega. Xo'p,
Endi asosan yana bir eslatamiz, bu yerda sizaylar, uddular, soch, anjon paroda, to'sh qizil va o'zimizni qorazog'lardan bor. Yaxshi. Endi aka bu yerda zo'r uchayotganlar necha soat uchayapti endi? Bitta o'shandan tashqari. O'rtacha 3 soat uchayapti hozir. O'rtacha 3 soat. Hozirgimiz 6 da uchgan bo'lsa, soat 3 bo'lyapti. Kechgacha ham yuraveradi. Kechgacha ham yuraveradi. Xo'p. Bu yerdan 6 9 soat, pastda 9 soat uchibdi hozir tushgan sizagimiz. Gap yo'q. Mana. Biz o'tgan safar shu xonadondan qisqa metrajli video qilganmiz, ya'ni 1 minutlik. Lekin ko'pchilik ishqozlar kommentariyada murojaat qilishda, to'g'risi akamizning nomeri kontaktimizdan o'chib ketib qopti, shu sababli akamizning nomerini videoga joylay olmadik. Endi aka bu yerda necha pullik kaptarlar bor? O'rtacha. O'rtacha 50 ming 60 ming. O'rtacha 50 ming 60 minglik aptarlarimizdan bor ekan. Yaxshi. Manzil Shahrixon shahriga uzoqmas, o'sha aytganimizdek, optimni orqasidan Ponsot masjidining yonidan to'g'ri tushib kelasizlar. Chap qo'lda o'zi ko'rinib turadi xovozalari, 8 tali qopqon. Ular to'lovdan chiqdimi aka endi? To'lovdan chiqdi. To'lovdan chiqdi. Yaxshi. Endi bu kaptarlarni qachondan beri boqasiz? Ularki bu o'zimdagi bahorgi juvonalar. Ha. Ota-onalar 2 yil, 3 yilga kaptarlar. Ha. Yaxshi. O'zingizdagi qiziqish necha yildan beri endi? Men yoshligimdan qiziqaman. Yoshligidan qiziqasiz. Yaxshi. Adashmasam endi ko'proq sizay boqar ekansiz, qiziqish ham sizaylar shekilli. Sizay, uchadigan ham sizaydi. Ha. Sizaylar uchadi. Tushunarli. Endi aka, shu o'rinda bir savol tug'iladi. Xo'p, misol aytaylik, har xil parodali kaptarlarni uchursak, eng yaxshi hamda uzoq uchadigani qaysi biri deb o'ylaysiz? Sizaylar zo'r uchyapti. Sizaylar? Sizaylar adashmaydi ham da, ketib ham qolmaydi. Bu tushni qaytib shu. Mashada hozirgi. Chiroyli ekan-a. Lahmashkalari ham, kaptarda o'zi ham вообще go'zal ekan, gap bo'lishi mumkin emas. Ishqovozlar ko'rib, maza qilib, tomosha qilishinglar mumkin. Mana. Och qolib ketibdi. Odamdan uncha cho'chimas ekan. Yo'q. Lekin jussasi ham nisbatan kattaroq ekan. Endi mashinga xaridor chiqsa qanchaga baholashimiz mumkin? O'rtacha. U qimmatroq. 200 mingdan kamiga sotamiz uni. 3 uyi ham, o'yiniga ham garantiyada. Qog'ozda ham o'zlari ko'rishdi bu kaptarimizni. Narxini eshitdinglar, 200 mingdan kamiga sotmayman deyishdi. Agar olish niyati bo'lsa, 200 ming so'mni yonga solib, sekin kelaverasizlar. Xudo xohlasa, kaptarimiz shu yerda. Endi ularni partiyalari ham baribir chuqur chiqsa kerak. Bolalar ham. Bolalarni ham beramiz, keramiz. Xo'p, bolalarni ham bemalol xarid qilib olishinglar mumkin. Qaysilar? Ikkalasi ham shuni bolasin. O'g'lim bilan yana bittasi ichkariga kirib ketibdi. To'sh qizil. Bu jupi mana bolasin.
Endi bularga oziqa sifatida aralashma beryapti ekan. Hozir videoda ko'rdinglar, makka, bug'doy, mashab, har xil turdagi aralashmalar. Kattalarimiz uchun kerakli vitamin minerallari bor bu aralashmalarimizda. Xo'p, endi ichkaridan ko'rinishi mana bunday holatda kattalar bemalol yurib yashashlari mumkin. Endi tepalarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mattendagi buni ham o'ziga yarasha nomlari bormi sizlarimizga? Qanaqa nom? Misol uchun uddi deydi, boshqa deydi. Ana sizlar hozir sizlar bolalari uddi chiqdi ana ular bittasi ular nariga. Oqishlar? Mana shu uddi chiqdi, ikkinchisi ana u ham uddi chiqdi. Aha. Uddi beryapti bolalari. Yaxshi. Sochlarni uchuv qanaqa bular? Sochlari ham zo'r uchadi. Yaxshi uchadi bularmi? Besibilarimizchi, to'sh qizim. Bu yerda asnoning hammasi uchmada, uchmaydigani yo'q. Uchmaydigani yo'q. Xo'p. Ko'rishimiz mumkin bu yerda. Nasachibilarimiz ham bor ekan. Bu ham juvona bo'lsa kerak. Juvona bo'ladi. Shuni bolasi yo'qshayapti bu. Yo'q, kelib qoldi. Ha, kelib qoldimi? Yaxshi. Mana qorazoq so'raganlarga 3 ta qorazoqlarimizdan ham bor. Ularni ham jussasi anchagina katta ekan. Osha Adnachibi, Anjan parodam endi? Anjanski. Chiroyli ekan-a? Xo'p, anjanning oqlarini so'raganlar uchun mana oqlardan ham bor, qo'shdiq hamda adnachibilardan. Nariga juvonami deyman, yo modasimi? Modasi, qo'shdiqdan. Chiroyli ekan u ham. Tinagi. Gap yo'q. Mana sizlarning eski ruhlaridan kameramiz xarob bo'lib qoldi shekilli. Endi ayka buyurmaysizlar, kameramiz avtofokus olaman deb xiralashib qolyapti. Nastroykasidan to'g'risi to'g'rilab bo'lmayapti. Shu yerda turar yana bu. Yaxshi. Xo'p, aka buni hozir uchursak bari charchab qolgandir hammasi. Ha, hozir уже. Yaxshigina uchib qo'ydi. Yaxshigina uchdi. Yaxshi, demak, shu bilan bugungi videomizni to'xtatamiz. To'g'risi kattalarimiz charchab qopdi. Agar ertaroq kelganimizda uchirib ham ko'rsatib berardik. Xudo xolasa, mana endi sezonimiz boshlandi, aziz do'stlar. Sizlarga uchish jarayonlarini ham batafsil ko'rsatib o'tishga endi harakat qilib boramiz. Bizni kuzatishda, qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umiddamiz. Demak, do'stlar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan har doimgidek Ibrohimjon Ismoilov bo'ldi. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bular ham juvonami deymana hammasi? Yo'q, katta, bitta uddi juvon. Mana bitta uddimiz juvon ekan. Akamizning nomeri videoning sahifasida bo'ladi, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.